Do'stlar, xudo xohlasa, obyektimizga проверка ignalarni ishlarini qilib beramiz inshaalloh. Образец lar qilganmiz. Xo'p, azizlar, yurtimizga to'y yarashadi. To'ylar muborak bo'lsin, hammamiz to'ylar qilishni nasib qilsin inshaalloh. Azizlar, ko'ringlar, baho beringlar inshaalloh. Образец lar ko'rsatib qo'yilgan. Xo'p, полировка varianti, без полировка varianti, azizlar. Полировка variantini ko'ryapsizlar. Azroq nam, azizlar, suv sepib qo'ydik. Xudo xohlasa, ko'ringlar, baho beringlar, azizlar. Xo'p, uch слой полировка, azizlar, без полировка, карта мира, o'zimizni oq varianti, полировка varianti, azizlar, и Milano. Ko'ringlar, baho beringlar. Грубый rog'i Milanoni и нежный si, toshlari yirikroq inshaalloh. Qaysi biri yarashadi obyektimizga, ko'rib baho berib, xudo xohlasa, kommentariyada javoblarni kutamiz inshaalloh. Obyekt o'ta ideal, четко qurilgan. Xudo xohlasa, Milano ishlarimizni qilib beramiz. Bitta layk bosib qo'yinglar, shunaqa Milano bo'yicha o'zingizga aloqa chiqaverasizlar.